Ajlo, mashinang bu yerda, jo'ra. Nimaga? Qizim bilan uchrashuvga chiqyapman-da, endi uni oldida понт da maqtanaman. Ha, bo'pti, mayli, nima? Ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'laman, benzini bormi? Ha, bo'p. Bo'pti. Endi Fayzulla palakatda, jo'ra, yaxshi ham o'zim tirik qoldim, jo'ra. Qanday qilding buni? Bunday qildim, urildida nimadir mani taq qildida bu, lekin мятина bilan краска qilsa yaxshi bo'lar ekan. Xohlasak pulini beraymi, bermaymi? Yo, shart emas, temir-ku, mayli. Yo, beraymi, bermaymi? Kerak emas. Bermay, ha, man. Yo. Fayzulla, ani oq tufling bu yerda, to'yga borib kelay, jo'ra. Qaysi? Ani финдиферский Shakira tufling bor-ku, oppoq. Bo'pti, yur, uyda olib beraman. Berib tur, jo'ra, жалко emas-ku senga. Fayzulla, bu bilan лезгинка o'ynab bo'lmas ekanda. Yo, shuni o'ynadim, yirtilib ketdi-da, jo'ra. Xohlasang pulini beraymi, bermaymi? Ha, kerak emas. Yo, beraymi, bermaymi? Shart emas. Ha, bo'pti. Fayzulla, ani зарядчик ingni berib turolmaysanmi, jo'ra? Hali boya to'y bilan bo'lib o'zimniki ishlamay qoldi-da. Yur. Yur. Mana uying, ey. Nima qilding uni? Fayzulla, uyda tok baland keldida, shunga kuydi. Зарядчик ham kuydi, холодильник im ham kuydi, hamma narsa kuydi, jo'ra. Xohlasang pulini beraymi, bermaymi? Kerak emas, zo'n, yur bu yoqqa. Voy, o'lay, Fayzulla, Jay Electrical do'kon sanikimi? Ha, maniki. Mana uyingga щит ingga реле напряжение dan qo'y. Bu nima qiladi? Bu tok baland kelsa ham, past kelsa ham o'zi avtomatik o'chiradi. Shunda uyingdagi hech narsa kuymaydi. Ha. Zo'r ekan-ku. Fayzulla, mana shu biznesingni bir hafta menga berib turolmaysanmi? Sal o'zim tiklab olardim, jo'ra. Yo'q. Bir soatga ham bermayman. Sen yo kasod qilasan, yo yoqib yuborasan. To'g'ri. Birov narsasi birovga buyurmas ekan. Buni pulini beraymi, bermaymi? Shart emas, bor, yo'qol. Mana canım beş beş beş.